kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 26 test qaysi metalning ekvivalent malyar massasi 16 olti gramm taqsim molga teng bo'lishi mumkin asosiy demak e'tiborimizni qaratamiz qaysi metalning deb so'rayapti bu yerda metal va metal maslar berilgan metal maslarni birinchi navbatda chiqarib olishimiz kerak bu demak brom va kislorod ikkita metal qoldi xrom va titan demak xrom va titanni qaraymiz ekvivalentini topishimiz kerak ekvivalent qanday topiladi ekvivalent barobar atom massa bo'lingan valentlik mana shunday qilib topamiz ekvivalentni va titanny, a, qanaqa, bu yerda titanni oksidlanish darajalari valentliklariga qaraymiz qanaqa valentliklar hosil qiladi bu yerda mana bu a sistemaga shunday o'tib olsak mana bu yerda ko'rsatilgan titan 2, 3, 4 oksidlanish darajalarini hosil qiladi va valentligi ham 2, 3, 4 bo'lishi mumkin demak titanni ekvivalentlari qanday bo'ladi agar valentligi 2 bo'lsa massasi 48, 2 ga bo'lsam yigirma to'rt ekvivalent kelib chiqadi agar valentligi 3 bo'lgan taqdirda 3 bo'lgan taqdirda 16 kelib chiqadi va bu bizaga to'g'ri keladi javobimizga agar 4 bo'lgan taqdirda valentligi 48 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsam 12 kelib chiqadi o'n olti bo'lgan ekvivalenti hosil qila oladi demak bo'lishi mumkin o'n olti endi xromga qaraymiz xromni demak massasi ellik ikki valentliklari bo'lishi mumkin demak ikki uch to'rt olti bo'lishi mumkin mana bu yerda ko'rsatilgan demak xrom ikki uch to'rt besh olti bo'lishi mumkin debti hop endi ellik ikkini nechaga bo'lsak o'n olti chiqadi ikkiga bo'lsak ham uchga bo'lsak ham to'rtga bo'lsak ham beshga bo'lsak ham oltiga bo'lsak ham bunda o'n olti chiqmaydi hech qachon chunki ellik ikki o'n oltiga karrali emas demak xrom hech qachon o'n olti bo'lishi mumkin emas ekvivalenti o'sha uchun olamiz biza titanni a javobni